الحياة شوقا إلى المولى أتاي أسلمت روحي للإله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Hürmetli qarindoshlar, biz bugun Sura Niso'ning 3-oyatiga keldik. O'qib o'tganimizdek sura Qurush surasi yoki qurilish surasi, ya'ni insonlikning qurilishi, mu'minlikning qurilishi, oila qurilishi, jamiyat qurilishi, davlat qurilishi nuqtasidan biz kirdik bu suraga. Oldingi darsimizda insonlik masalasi, ishni tunji qadamini nadin boshlashi haqida bizga ma'lumotlarni, saboqlarni bergandan keyin shu insonlik jamiyatining ojiz bir qismi haqida so'zlagan, ya'ni yetimlar haqida so'zlagandik. Yetimning melidan neritu, uningga asra, uningga valilik qil, uni yaxshilik yo'llar bilan ko'paysan ko'payt, ammo uningga ko'z qiringni sama degan mazmunda to'xtalgandik. Endi yetim bilimiz o'g'il bo'ladi, qiz bo'ladi. Oğul bo'lgan vaqtda biz va qizni o'rtaq bir şekilde oldingi soatlik darsimizda buning mol mulki va boshqa taraflari haqida so'zlagan bo'lsak, agar yetim qiz bo'lib qolgan vaqtda normal o'g'illardan farqli bir tarafi bor buningki. Ya'ni boshqalarningki asalla ko'zi tushadigan, asalla buni talon-taroj qilish yoki buningdan foydalanib ketish ehtimoli va zulm qilish ehtimoli va taraf o'g'ilga qaragan vaqtda qizning birazdan bo'ladi, ehtimoli ko'p bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bugungi 3-oyatda shu nuqtaga qana qilyotdi, eskartyapti. Yetimdan neritu, qiz bo'lib qolsa texmi neritu. Endi bilimiz, bir qizdan dadasiga nurg'un mol-mulk miros qoldi. Şu mahalladagi birisi yoki dadasining do'st yoralaridan birisi qizga ega oldi, veli oldi. Qiz balog'atga yetib to'y qilish yoshiga yetgan vaqtda velining kallasiga kelmaydi degilanmaydi. Nurg'un boylik endi u. Uni qo'ldan chiqarg'usi yo'q, chunki necha 10 yil bu qizni tarbiyalayman deb, ishlarini qilaman, bu qilaman deb qana qildi, chiqta patatdi. Qana qiladi? Kallasiga shunday bir xiyol kelmaydi degilanmaydi. Ya'ni bu qizlar o'ylanib asallar masalan bir taraf bo'ldi hamda o'zlangcha. Ya'ni o'ylangandan keyin buningga nisbatan boshqalarga ketgandek jiq to'liq ketmaydi. Boshqalarga ketgandek hasham ketmaydi. Qoida yusunjiq ketmaydi va bu qizning dadasining olgan meroslarininki hammasi tugudek o'rtaq qilib qoladi hamda. Bu nuqtalarni biz jamiyatimizda yo'q demaymiz va o'z vaqtidagi arab jamiyati va boshqa jamiyatlarda yo'q demaymiz. Alloh subhanahu va taolo mushu nuqtadan 3-oyatda yetim meselesi Allah'ı ta'kidlanib bo'lgandan keyin ma meseleni alohida tilg'ab o'tdi. Davatudu estaizu billah va in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Biz avval mazmunga kirishdan ilgari qarindoshlar, tarjimasini bir qilib o'taylik. Agar sizlar yetimlar masalasida zulmdan neri turib, ya'ni zulmni yo'qotib, adolatni barpo qilishdan qo'rqsanglar, yetimdan neri tur. Yetimni to'y qilishni o'ylashib qolma. Boshqa odam bilan to'y qil. Sana halol ayollar va shu ayollardan to'y qilsang bo'ladi ayollar va İkilab alamsa birla vaqtda, ushlab alamsa birla vaqtda, to'tlab alamsa birla vaqtda oson bo'ladi. Agar adolatli qilishdan qo'rqsang, bir bilan ko'paylansang, bu to'g'risi yoki sening qo'l iligingdagi dedak cho'rilar bilan manfaatlansang bo'ladi. Ana shu zulm qilmaslikqa eng yaqin. Ham biz oyatning mazmuniga o'tishdan ilgari bu yerda oyatning qilgan tarjimamizdagi bir masalani tushunish to'g'ri keladi. Va in khiftum alla tuqsitu fil yatama deki tuqsituni men tarjima qilgan vaqtda zulmni yo'q qilib adolatni barpo qilishdan qo'rqsang deb tarjima qildik. Asli arab tilidagi qist so'zi
qist so'zi ikki xil ma'noda keladi. 3 harfli bo'lgan vaqtida ba'zida adolat ma'nosi keladi. Shahidallohu annahu la ilaha illa huwa val malaikatu va ulul ilmi qoiman bil qist. Sura Al-Imronninki 18-oyat. Bu oyatda qist adolat ma'nosida. Va yana qistninki zulm ma'nosi ham bor. Va ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Yani qist degan so'zning ham adolat ma'nosi va ham zulm ma'nosi va amdi. Bu 3 harfdan o'zgarib, ma so'zning yasalishi, fi'lning yasalishi 4 harflik so'z bo'lgan vaqtda aqsata shakl kirgan vaqtida ikki ma'no birlashdi bu yerda. Ya'ni af'ala babi deymiz. Arabcha tadqiqotga kirsak, zulmni yo'q qilish, mazmunni yo'q qilish ma'nosi va shu nuqtani qo'shib asli adolat ma'nosini ekarsak, bu yerdan zulmni yo'q qilib adillik barpo qilish degan ma'no chiqadi. Zulmni yo'q qilib adillik barpo qilish. Ikki nuqta va anda olganda mush nuqtadan Allah subhanahu va taolaning bizga buyurayotgan, bizga bu masalani oydinlashtirayotgan ikki nuqtasi bor. Ya'ni bu yerda demakchiki, sen bir vali bo'lish sifating bilan, sen ega olgan bu qizning yetim bo'lish sifati bilan ustunga ikki vazifa tushadi. Birisi zulmni yo'q qilishing kerak, yana birisi adillik bilan muomala qilishing kerak. Agar sen o'zing ega olgan qiz bilan to'y qilsang, balkim buningga birishga tegishlik moddiy, ma'naviy huquqlarini bermay. Masalan, normalda to'y qilgan vaqtimizda nurg'un jamiyatda o'rplashgan, odatlashgan bir qoidalar bo'ladi. Qoida usullar bo'ladi, qizning hurmatini qiladigan taraf bo'ladi. O'zguchilik bir ishlar bor, rasmiyatlar bor buningki. Bu sen o'zingning o'yisida uyg'ungan yoki sen uni burundan ko'ngil bilib ishlarini bir taraf qilayotgan qiz nisbatan sana nisbatan hamma gapini anglaydigan bo'ladi. Sana nisbatan odatdagi bir odamga aylanib, uning erishishga tegishlik ma'naviy haq huquqlari, to'yliq masalasi hatto mundalam boshqalarga bergandek bermay to'yliqni joyida olmay mahil shakldagi zulm shakllanish ehtimoli intayin yuqori. Andikin to'yib bo'lgandan keyin bu er ayol o'tirisidagi bir adl adolat bilan muomala qiladigan bir tuzum bor oilaning ichida. Buni turg'izishning o'zi, buni shakllantirishning o'zi yana bir vazifa. Ya'ni bu yerdagi va in khiftum alla tuqsitu fil yatama degan oyatdagi tuqsitu degan fe'ldan ikki xil ma'no chiqadi. Ya'ni sen birinchidan zulmni yo'q qilishing kerak, bu masala boshqalarga zulm qilib berishdan saqlanishing kerak. Ikkinchidan buning haq huquqini joy ado qilish orqali odillik qilishing kerak. Agar unday qilolmasang, nerto? Bu yetim qizni olmasangmi, oldingda sening to'y qilish fursatың nayt ekanri. Nurg'un qizlar va sen oladigan, olsang og'li bo'ladigan. Shularni olsang bo'ladi. Allah subhanahu va taolo erlarga halol qilingan bir turlarni bayon qildi boshqa oyatlarda. Masalan, sura Niso'ning 22-23-oyatlarida "Va la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa" dadanglarninki ep qo'yayotgan ayoli. Masalan, yoki dadanglar vafot topgan bo'lsa, dadanglardan eshib qolgan ayol. Onanglar, qizinglar, hamshiranglar, ya'ni qarindishing qiz qarin hadasinglar. Hammanglar masalan. Jiyan qizinglar, mayli o'g'il tarafdan, qiz tarafdan. Emildash ana masalan, sizni emitgan ayol. Emildash qiz qarindosh masalan. Sizlar normal to'y qilib bo'lgan ayollarning onasi, to'y qilib bir uyda o'tirib bo'lgan ayollarning qizlari masalan. Ondan keyin ballariңlarninki ep qo'yayotgan ayoli yoki ballariңlar vafot topgandan keyingi kelininglar hisobda. Ondan keyin ikki qiz bir tuqqanni bir uyda saqlash qatorliq to'y qilish cheklangan bir turlar bor. Mushundan boshqa nurg'un ayollarga to'y qilsanglar bo'ladigan. Ma'yatning mazmuni shu. Bu yetim qizni ko'rsamizsanglarmi, oldingizda hatto sizlarga deydi. Hatto sizlarga ma oyatdagi ma nuqtaga kirishimning sababi oyatda ma tabalakum fantihu ma tabalakum degan ma taba iborasi bor. Ya'ni pak to'y qilsanglar bo'ladigan ayollar nihoyat ko'p. Hatto u qadar sizlarga sharoit borki, biroqlam 2 ni olsanglar bo'ladi, 3 ni olsanglar bo'ladi, 4 ni olsanglar bo'ladi. Ya'ni fursatlar bor. Tanlash erkinlikinglar bor. İlla ki bu yetim qizni elib
to'y qilish cho'qim sizlarga nisbatan bir majburiyat emas, ya zarur emas. Balki sizlarni zulmga, adillik qilmaslikqa abbirish ehtimoli intayin yuqori bunday ahvol ostida. Shunga ilgirki darsimizda degandek yetim o'g'illarning mol mulkidan har qanday bir shaklda foydalanmanglar va bu darsimiz degandek yetim qizning mol mulkiga ko'z selish yoki ularga az chiqim bilan qilib olaydi ekanma deb ularning haq-huquqini to'liq bermaydigan ehtimolli qo'yib qolmasligi uchun bulardan nar turinglar. Bundan boshqa sizlarga to'y qilish halol bo'lgan ayollardan ikkilab olamizlar, 3 ni olamizlar, 4 ni olamizlar bo'laveradi degan shaklda Alloh subhanahu va taolo oyatda bizga shu ta'limotni qanday qildi deb berdi. Endi musha kelgan vaqtda qarindoshlarimizning kallasiga ya'ni shu ko'p oilalik masalasi keladi. Oyatning asli maqsadi kishilarni yetim qizlar bilan to'y qilishdan ya'ni qochirish, ya'ni yaroqlashtirish. Nimishqa to'y qilib zulm qilib qilish ehtimoli intayin yuqori, chunki yetim o'zini qo'g'dash iqtidori tuvan. Shu kishining himoyasida yashagan necha 10 yil masalan deyli. O necha 10 yil uni yo aka deb cho'ng'iydi masalan. Yoki o'zining vali sifatida ko'rib yug'unaydi u, gapini yiranmaydi. Bu yerda zulm shakllanadigan gap. Shunga ma oyatning asosiy mazmuni yetim qizlardan nikohlanishni qana qilish, boshqalarni bundan qochirish. Imkon bor bunda qilma demakchi. Ammo oyatning ichida shu mazmun bilan birga ko'p oilalik, ya'ni ko'p xotinlik masalasi o'rtaga qo'yilgan. Ya'ni ishkilab olsangmi bo'ladi, shuni olsangmi bo'ladi, to'rtni olsang bo'ladi degan bu masala o'rtaga chiqadi. Shu vaqtda qarindoshlarimizning kallasiga, chunki bizning jamiyatimizda umumlashmagan bo'lgancha bir savollar tug'ilishi mumkin. Biz imkoniyatimizninki yetishicha Alloh subhanahu va taoloning bu temadagi hukmlarini bayon qilish bilan birga masalalarga tushunch berishga tirishimiz inshaalloh. Tushunishga tegishli masalalardan birisi Allohning hukmi degan bir so'z jiq kishilarni qistab qo'ygandi. Chunki tushunch to'liq bo'lmagan bo'lgancha xuddi Allohning hukmi desa cho'qqim qilishga tegishli ish deydigan bir tushunch vokalimizda. Bilishinglar kerak, Allohning hukmi degan so'z ya vacip şekildeki hükmü olurdu yoki ruhsat şekildeki hükmü olurdu. Vacip şekildeki hükümni çoğum qilish kerak. Qilmasang jinoyatkor bo'lsa. Ammo ruhsat şekildeki hükümni Allah sana mushu ishni mubah qildi, qilsang ruhsat degan gap bu. Endi mushu oyatda ikki hukm bor qarindoshlar. Birisi mubah hukm, yana birisi vacip hukm. Mubah hukm deganimiz shu ruhsat hukm. Ruhsat hukm birdan ko'p to'y qilish, birdan ko'p ayollar bilan to'y qilish ruxsat. Hatto taxminiqday bir ayol bilan to'y qilishmi ham ruxsat. Birini elishingmi ruxsat, ikkini elishingmi ruxsat, uchni elishingmi ruxsat, to'rtni elishingmi ruxsat. Birodan, yo'q, men o'zimdan amin, umr bo'yi to'y qilmayman desam, gunohkor bo'lmaydi endi. Madam gunoh qilib qolmasa. Ya'ni bu yerdagi ikkini, uchni, to'rtni ol degan hukm asla bu yerda majburiyat yoki buyruq shaklidagi hukm emas, mubah, ruxsat shaklidagi hukm. Buni aniq bilib olishinglar kerak. Bu bir. Endi mushu hukmning, ma hukmni biz mubah deb qo'ygandan keyin keyin bir hukm borki vojib hukm. Bu olsa-mu to'y qilgan kishi tabiiyki bir ayollik olsa-mu adolatli qilish kerak. Ammo adolatsizlik ko'p hollarda 2, 3, 4 ayoli bor insonlarda ko'p yuz beradigan bo'lgancha oyatda adillik qilishdan qo'rqmasang, ikkilab, uchlab, to'rtlab olsang bo'ladi deydi. Bu yerda vojib hukm nima? Adolatlik qilish. Agar mushu ma ikki hukm aniq bilinish kerak. To'y qilish ruxsat qarindoshlar. Qilmasangmi bo'ladi? 2 ayol elish ruxsat, 3 ayol elish ruxsat, 4 ayol elish ruxsat, ruxsat. Ammo shu ayollarning orasida adillik qilish vojib. Qaranglar ikki hukmga. Bizning aramizda endi ming afsus demasak bo'lmaydi, tam almashib qiliqliq. Ya'ni xuddi bir qism qarindoshlarimizninki ig'izidagi ifodalashlarida to'y qilish
vacib o'rniga chiqib qoladi. Hatto shu darajada, garchi aniq vacib demasam-o, shu shaklda muomala qilinib, shu shaklda tashviq qilinib yoki shu shaklda ifodalanadi. Ammo keyingi haqiqiy vacib bo'lgan adolatdan hech qanday so'z yo'q. Biz manda bir narsaga duch kelamiz qarindoshlar. Alloh bir hukmni yo'l qo'ydi va buning shartini yo'l qo'ydi. Agar biz mushadagi shartni joyida ado qilolmay, jamiyatda xato tushunish paydo qilsak, bu bir din dushmanlariga, dinga hujum qilish uchun yush qichib tassak, bu ikki. Biz bir muboh ishni qilamiz deb ig'ir dinga dushmanlik qilgan bo'lamiz. Ma iniq kallamiz nayt iniq olsun. Bu yerda ben şunu demekçi qarindoshlar. Tamam al, ikkini al, uchni al, to'rtni al ve bunun hammasi mubah deb elishing kerak ve bunun bir vacib hukmi borki adolat. Agar sen adolatlik qilmagan vaqtingda mubah hukmni olgan bo'lding, ya'ni qilsangmi, qilmasangmi bo'ladigan hukmni, ammo qilishing kerak bo'lgan vacib hukmni tashlab qo'ygan bo'lding. Shu vaqtida sening o'tkazgan jinoyating nima bo'ladi bilamsan? Sen fakat bir adolatsizlikdan qilmagan bo'lmaysan vaqtda, balki Allohningki insonlarga halol qilgan, ruxsat qilgan ko'p oilalik bo'lish hukmidan kishilarni qochirgan bo'lsa, kishilarni iftagan bo'lsa, sening bir xatoliging bilan masala ma'vo. Ya'ni mening da'vat qilim Allohning hukmi hukm bo'lish kerak. Allohning hukmi kishilar orasida e'tirof qilinib turishi kerak. Buning uchun sen bir kishilik tuhfani qo'shishing kerakki, Allohning hukmini ijro qilayotgan vaqtda shart sharoitni to'liq ado qilishing kerak. Dedim ya, aks taqdirda sen ma'ni Allohning hukmi degan da'vo bilan qilib, buning shartiga tushmagan vaqtingda, adolatini turg'izmagan vaqtingda kishilarni ma hukmda qanday qilgan bo'lsa, qochirgan bo'lsa, bilamiz, diniy prinsiplar kulli, bir butun, ma'v elinib, av tashlanib qo'ydigan ish yo'q. Alsak hemen alınız. Nimde mubah olan, ruhsat olan hükümünü tazıcan tutumuz, vacip olan hükümünü taşlap koyumuz. Bu öyle bakaylı. Nemi için ayal kişi, er kişinin köp ayallık buluşunu yaxşı görmeydi. Bir ayal erinin üzünün üstüge ayal elişini demek yaxşı görmeydi. Çünkü şu ahval yüzbediği ki, er kişi toy qilgandan keyin Allah'ın köp ayollar arasındaki adaletlik buluş şartını tatbiqlamaganligi, toy qilgan hamallam yangisiga biz Uyg'ur tilida dumchdi deb qo'yamiz. Ya'ni yangisiga berilib ketib, ayol u erininki ne kulkisini, ne yaxshiligini, ne mehribonligini ko'rolmay, xuddi erini boshqalar tatqizib qo'ygandek, eridan mahrum qolgandek manda bir holat shakllanadi. Manda bir tuyg'u beriladi ayolga. Ayol buning uchun yomon ko'radi. Hatto bizning adolatsizligimiz tufaylidan ayol Allohning hukmini yomon ko'rgan bir o'ringa tushib qoladi. Buning jinoyati adolatsizlik qilgan kishiga bo'ladi va har kishiga o'zgarchilik jinoyat bo'ladi. Har qanday odam o'tkazgan xatoligining mas'uliyatini o'z ustiga oladi, ammo sababkor odam o'zining sababkor bo'lganligini qanday qilmaslik, unutmaslik kerak. Ya'ni bu yerda taaddud qildik, masalan, ko'p ayollik qildik, Allohning hukmini ijro qildik deb turib, odilligini bilib yurgizmagan kishilar mohiyatda Allohning hukmiga qanday qilgan qarshi chiqqan bo'ladi va kishilarni Allohning hukmiga qarshi chiqargan bo'ladi. Chunki o'rtada shunday gap chiq, falani to'y qilib ekan, yangi to'y, ikkinchi ayol olib ekan, uchinchi ayol olib ekan. U birinchi ayolini unutibdi, bolalarini tashlabdi, ahamiyat bermaydi ekan, bolalari tarbiyasiz, ta'lim o'qishlari bir xil tashlanib qolgan degandek o'sak so'zlar jamiyatda chiq. Mana shuning o'zi Allohning hukmining umumlashmasligiga bir kishilik to'hfasini qo'shganlik. Kishilarning Allohning hukmiga qoyil bo'lishi yoki qoyil bo'lmasligiga bevosita sabab bo'ladigan ishlarningki qatoridan. Qandaqdir bu yerda hargizmo Alloh subhanahu va taolo qilolmaydigan ishni o'rtaga qo'ymadi. Ammo yo'l qo'ymadi. Allah'ın yol qo'ygan her işininki şart, sharoit bilan birga qilgan vaqtimizda shu ishning asli mohiyati tajalli bo'ladi, hikmati tajalli bo'ladi,
cemiyetdeki onun paydası ameli hem öylenge qana qılıdı, körülüdü. Allah köp ayallıqni yol qoyğan vaqtda onun mutlaka cemiyetde bir ähmiyeti var, onun bir paydası var ve onu Allah degan şart bilan qılğan vaqtimizda. Amma ta'tir qılsaq, biz dep ötkünümüzdek çoqum aksi natija qana qılıdı, yüz berdi. Mesela bir kişi ayaldan neçini aldı deyli, mesela 4 qıça aldı deyli. Eğer şu kişi özünün 4 ayalığa meyli turmuşdaki münasebetleri de, meyli onun maddi çıkımları da, her günlük yoklaşta mesela, urun, vaqt ajırtışda oxşaş muamele kılsa, hiç qaysini yuqori bilmese, hiç qaysini yuqori bilmese, kişiler etrafdaki kişiler bergen ta'siri ma 4 ayalı oxşaş muamele qiladigan ta'sirini bilsa. Çünkü ayol kishininki etrafdaki kişilerin oldida bir obraz bo'ladi. Xuddi eri tashlab etgandek, masalan, eri yaratmagandek, bu ayolni qo'yib qo'yib, yana bir ayolning keyinidan ketgandek tuyg'urib qolsa, ma ayolninki g'ururi kishilarning oldida debsan bo'ladi. Agar kishi shu 4 ayolning hammasiga o'xshash muomalani jamiyatdami biralasa va amaliyotdami ham biralasa, kipillik qilamiz ki Allah hergiz qılınmaydigan ishni yo'l qo'ymaydi. Ayollar hech qanday buningga yomon ko'rish ahvoli bo'lmaydi, qarash turish ahvoli qat'iy bo'lmaydi. Buningga qarashi jamiyatda g'avg'o bo'lmaydi. Oilaning ichidami ham g'avg'o bo'lmaydi. Yani bu yerdeki en mühim nokta adalet noktası. Hem de yeni bir dep qo'ydigan bir mesele bu yerdeki adalet hukumi meselesi. Adalet er kişinin imkaniyet dairesinde bulundu. İmkaniyet dairesi dediğimiz yani er kişi kılalaydıgan dairede adalet oldu. Kılanmaydıgan yani er kişinin iktidarı olmayan adalet oldu. Mesela deyli er kişi nefakatını okşaş beraber şekilde çıkımlarını kılış kılmaslık er kişinin imkaniyeti de. Azıcık olsacık muamele kılış, gep söz, ayollik turmuş mesela vaqt ajırtış, köngül bilish taraflarda bu er kişinin qiladigan daire. Bunun da adalet talep. Ama qalbning tigidagi muhabbatda, mesela bu insanın qalbida qo'lidan keladigan ish emas. Chunki birovni yaxshi ko'ray, birovni yaxshi ko'rmay, ma'ni bak uni digilolmaydi. Qalb o'zi tatidi. Hatto bu gapimga nisbatan dalil bir odamning 5-6 balasi var. O'zining pushtidan bo'lgan balasi. İnsan o'zining pushtidan bo'lgan balasiga o'xshash yaxshi ko'rmaydi ma qalbning tigida. Yani bu yerdeki talep qilinayotgan adalet, insan igulanmaydigan qalbning tigidagi muhabbat emas, balki sirtqi ko'rinishdagi muomalada. Qalbing qanday bo'lsa o'zingning ishi. Chunki o sening ilkingdagi ish emas, sening iqtidoringdagi ish emas. Uni anda qilay, bunda qilay deb o'zgartirmaysa, ammo sirtqi muomalada cho'qim adil bo'lish kerak. Shunga ba'zi bir qism kishilar ayetlerini o'zaro bir-biriga so'qashtirib, manda bir safsatni ko'tarib chiqaradi. Allah subhanahu va taolo mendan yo'l qo'ygandek va mendan uni cheklagandek bir muomala qiladi bu ishga. Oyatda adillik bilan al deb qo'ydi. Masalan, biz bugun o'qigan oyatda Sura Niso'ning 129-oyatida "Va lan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa wa law harastum." Hargiz adillik qilmaslar deydi. Adillik bilan al deb qo'yib, adillik qilmaslar degani amma deganlikmi bu? Degan bir gapni ko'tarib chiqardi. Yoki ba'zi kishilar oyatni izohlagan bo'lib, adillik qilsanglar deb bo'libmaydi. Adillik qilmaslar emasmi? Dedimmi oyatda deb turib ta'addud, ya'ni ko'p ayollikni butunlay yo'q qilishga qanday qiladi, o'rinadi. Biz bayatdan deganimizda qarindoshlar, biz bayatdan deganimizda bu yerdagi adillik qilishga buyurgan buyruq nima haqida insonningki o'z ilkida bo'lgan qila oladigan doirada adillik qilishga buyurilgan va bu yerdagi adillik qilmaysizlar degani qalbdagi masala haqida onun adillik qilmaysizlar. Bu masala nihoyat aniq olsun, kalımızı tushuncha aniq olsun. Bulubmu dinning düşmanlari islomga eng ko'p hujum qiladigan nokta shu nokta. Musulmonlarimizningki ba'zi xatoliklarini tutib olib turib dinga hujum qiladi. Kishilarimizningki mashta ba'zi o'tkazgan xatoligi tufaylidan Allah'ın ahkamlarını amaldan qoldirmoqchi bo'ladi.
birisi ikkinchi ayol oldi yoki uchinchi ayol oldi. Uning oilasida bir masala chiqdi, ma'lum ishlar tufayli. Shuning bilan bu masala o'rtaga chiqib g'avg'o bo'ldi, g'ulg'uli qo'zg'adi. Boshqalar din dushmanlari yoki din dushmanlarininki keyni quyruqlari mushu masalani tutib oliblar mana. Ya Allohning hukmini amaldan qoldirmoqchi bo'lib bayatdanki hargiz odillik qilolmaysiz degan oyatni aytib, odillik qilolmaysiz demasmi? Yo'qotmoqchi bo'ladi yoki islomga bevosita ta'ni qilmoqchi, bevosita nayzini sanjimoqchi bo'lib hujum qiladi. Shunga biz salaf solihlardan mushu nuqtada ajoyib diqqat qilganligini qana qilamiz, bilamiz qarindoshlar. Ajoyib diqqat qilganligini bilamiz. Hatto ayollarininki uylariga borgan vaqtda kiyim kiyishdan tortib salaf solihlar bugungi ma ayolimning qishig'a yasinib borgan bo'lsa, masalan, go'zal manzaralik berish ayol kishiga nisbatan bir haq, huquq ham bu. Yana bir ayolning qishig'ini o'sha manzara bilan ma ayolining qishig'a yangi olgan oyog'ini kiyib borgan bo'lsa, ayolining qishig'imi yangi olgan oyog'ini kiyib berish. O'ylab bakman, uning ma deganlarim o'zidagi endi ayollarningki o'ltiradigan uyi masalan. Ayolning uyi boshqacha, ma ayolning uyi boshqacha, ayolga akab bergan yemakliklar boshqa, ma'ning akab bergani boshqa, aninga epirayotgan kiyim boshqa, ma'ning epirayotgan kiyim boshqa. Bu shaklda bo'lmaydi qarindoshlar. Adolat bu shaklda bo'lmaydi. Ya'ni biz imkoniyat doiramizda, moddiy jihatdan, zohiriy ko'rinishda qila oladigan darajada eng yuksak darajada adolatli qilamiz, ammo qalb masalasida, qalbning ichki tuyg'ularida uning amal yo'q. Shunga payg'ambar alayhisolamningki musha ahvolini Oysha radhiyallohu anha sifatlab deydi, Rasululloh adolatli qiladi, taqsim qiladi manasini va deytiki, ey Alloh, mening imkoniyat doiramdagi taqsimotim endi mening imkoniyat doiramda bo'lmagan qalb taqsimotimda meni qana qilmaslar, savol so'roq qilmaslar, menga ma'lumot qilmaslar, meni jinoyatkor qilmaslar, Allohga ma shaklda qana qiladi, duo qiladi. Shunga ikki oyatning mazmuni to'g'ri tushunish kerak. Odillik bilan elishing kerak degan oyat bilan odillik qilmaslik oyatda o ko'rinishdagi odillik, muomaladagi odillik va ma'o qalbdagi insonning taqat yetmaydigan tarafdan qana qilyotidi, so'z aytayotidi, yoki shu to'g'ri so'zlayotdi. Allohning mushu hukmining umumlashmasligiga sabab bo'layotganlar. Mushu hukmiga umumlashmasligi yoki mushu hukmining boshqalar tarafidan ayiblanishga sabab bo'layotganlar dal mushu xil shakldagi ko'p ayollar qo'ygan. Allohning hukmi deb turib ko'p ayollar qo'ygan, ammo Allohning hukmi deb adolatli qilmagan kishilar. Mushu muhitni qana qilyotidi, bulg'ayotidi, Allohning bu hukmining umumlashmasligiga sabab bo'layotidi. Esingizda bo'lsin, bir musulmon Allohning dinining bir chegara eg'izi. Xuddi dushman musulmonlarning ziminiga besib kirish, hujum qilish qanday ig'ir xatarlik bo'lsa, real zimindagi chegaraga fikriy jihatdagi chegirg'imi besib kirish, hujum qilish o qadar ziyni ig'ir. Ya'ni har musulmon ashta bir chegara. Agar musulmon o'zining barliq ish faoliyatlarida, gap so'zlarida, hayotlarida boshqalarga go'zal o'rnakni bersa, go'zal shaklni beralasa, dushman hujum qilolmaydi. Chegarani chang saqlagan bo'ladi. Ammo unda qilmay boshqalarga taxminiqroq zag'irtilan degan vaqtimizda bahona tepasa, boshqalarning hujum qilishiga sabab bo'lib bersa, ash chegarani dushmanga qanaq bergan bo'ladi, echib bergan bo'ladi. Buningdan har bir musulmon qanday qiladi? Chuqum mutlaqo suriladi. Hatto bir o'lgi misol olsak, Rasululloh hatto og'rib qolgan vaqtida degani xalab u yoqqa berib boramaydi yani. Ma'lum bir ayolning uyida yotadi va boshqa ayollardan izn so'raydi, men yotayman deb ma'qul deydi. Va uninglik bilan bo'ldi, qilmay qanday qildi desanglar, ba'zi sahobalarni chaqirib meni uylab apiranglar deb shu kasal holatda ayollarining uyisini qanday yo'qlar. Mana buning o'zi adolat. Hatta Rasululloh safar qilsa, bir yerga safar qilsa, ep chiqmoqchi bo'lsa, o'rtada bir chek tashlab, qaysidan chiqsa, shuni ep palani, menga bakroq suyimlik buni ep chiqay. Unda ishonmaydi qarindoshlar, unda ishonmaydi. Mana ma'o Allohning Rasulininki o'zining amaliy hayotida biz ko'z qo'ygan adolati. Mana bir hikoya bor. Bir ayol
Ömer radıyallahu anhu'nun kaşığa eri hakkında şikayet edip geldi. Erim ökürmeydi dep. Lekin erininki başka ayal yok. Yani bu ayal yalğız ayal. Yani kündüşü yok. Ömer radıyallahu anhu bir kişiye sen bunun fatva ver dedi. Fatva verdigenden keyin hele kişi o ayalga erinin her 4 günde bir qatim, yani 3 gün kirmey 4 günde bir qatim sizning uyanga kelsa, sizning normal haqqingni ado qilgan bo'ladi degan bir fatvo bergan ahvol bor. Endi bu yerdan biz nimani bilib olaymiz desa, ayollar meselesi tam adalet meselesi. Adalet talep qiladi. Her ayolning o'ziga tava bo'lgan bir haq huquqi bor. Haq huquqi bor. Hatto ayolning boshqa kundish bo'lmagan taqdirdami, shu haq huquqni eng yiroq yoki eng tuvan bir cheki bor. Shundan o'tib ketmaslik kerak. Ya'ni demakchi o'g'limiz shu, 2 ayoling bo'lsa-mu, sendan odillik talab qilinadi, 3 ayoling bo'lsa-mu, odillik talab qilinadi, hatto 1 ayoling bo'lsa-mu, ham odillik talab qilinadi. Men boshqa ayol olmadim-ku deb qolib, 1 ayolni zulm qilsang, buzaq qilsang, tashlab qo'ysang bo'lmaydi demakchi. Ya'ni bayatdan biz ekegan valan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa ayollarning orasida hargiz muadillik qilolmaysizlar degani bu haqda taklifat bunda zahiri muomaladagi ularga muomala qilishdagi adolat emas, balki qalb nimasi adolatdir. Ammo oyatdagi ishkilab ushlab olsanglar bo'ladi degan oyatdagi adolat fa in khiftum alla ta'dilu fawahid, agar adillik qilmasdan qo'rqsang degandagi adolat, u muomaladagi adolat, ma'oyatdagi adolat, qalb adolati. Mushu nuqta nihoyat aniq qilganlarni qana qilish kerak, o'tish kerak. Masala bu shaklda bayon qilinadi qarindoshlar. Endi Mujnunga qartamu yana qarshi turadigan kishilar deydigan gapimiz endi. Masalan, biz ilgirgi darslarimizda deb o'tdik, ayol, erkak kishi masalasida mayli insonlar dunyosida bo'lsin yoki hayvonlar dunyosida bo'lsin, mutlaq ko'p sonda erlarning soni ayollarnikidan oz bo'ladi. Ayollarning soni mutlaq ko'p bo'ladi. Hatto ayollardami shu. Hayvonlar dunyosidami shu. İnsonlar dunyosida ham shu. Ayollarning soni erlardan mutlaqo ko'p bo'ladi. Deyli, misol olaylik, bir yerga kirsak, bir 10 odam kirdik, 10 o'rindiq va hammadan birdan o'tirdik, tugidi. Endi yana birimiz bir putumni sunib o'tirayya qo'yib, deydigan o'rindiq topolmaydi. Agar jamiyatda ayolning soni o'xshab qolsa, insonlarda bo'lsin, ikkinchi ayolga tegadigan aslo ayol chiqmaydi. Hech kim birinchi ayol bo'lish Prosto varken ikkinchi ayolni hech kim tanlamaydi. Ayoli yo'q kishiga to'y qilish prosto varken ikkinchi ayol bilan ayoli va kishiga to'y qilishni hech kim tanlamaydi. Ya'ni bu yer bir tanlash bo'ldi degan gap. Ayollar ayol o'simi tigay degan nuqtaga keldi degan gapning o'zi nima desa, mutlaq jamiyatda bir ehtiyoji bor. Ayollar bilan erlarning sonida mutlaq bir egizpaslik, oz ko'plik bir nimasi bor. Mushu nuqtadan yo'l qo'yilgan bo'ldi. Endi mushu nuqtani o'ylagan vaqtimizda bir dapaqayli qarindoshlar insof bilan. Shu sondan eshib ketgan ayollar masalan o'ttasinmi? Ular hayotida bir insondek yashash fursati yo'qmi? Sizlar masalan ko'p ayollar deb uni aybligan vaqtinglarda shu to'y qilinmaganlar mana shu vaqtda sondan eshib qoldilar. Erlarning soni bilan ayollarning sonini solishtirgan vaqtda ortiq kelgan qism ular nima ish qiladi? Agar bularga yo'l tepilmaganida xato yo'lga kiradiganligi mutlaq haqiqat. Bu bir taraf. Andan bular o'ziga eng yo'lliq shaklda yo'l tepish uchunmi ma'lum tirishchanliklarni qilib, ma'lum ishlarni qiladi. Buning ta'sirida erlar, yani bir ayolda yashayotgan erlar, asliq ko'ngli ochilmagan, masalan, bir ayoli bor. Azaq ko'ngli ochilmagan bir ayoli bor. Shuni bilan qarab baqsa, sirtdagi uchag'an ba'zi muomala qilgan ayollar unga nihoyat go'zal muomala qilayotgan, uydagi ayolidan tam ko'ngli huzur topolmayotgan ahvolda endi silaningcha ma ayolni binachi balasidan tashlab qo'yib, taloq qilib, zulm qilib turib, ma ayol bilan o'ylansinmi yoki bu mening ayolimkan, ko'nglim buningdan rohatlanmasin, mening ya bir balamning ya ikki balamning onasi ekan, bunimi saqlab qolay va bunimi olay. Ikki ayolim bo'lsin. Meningdan ko'nglim qanday topadi, rohat, huzur oladi. Meningdan tam, ya'ni qalbimga kiranmaglik.
Bu qalbimdagi ish olsun, ammo men muomalada olim qilay. Ikkilisiga o'xshash uy hozirlay, ikkilisidan o'xshash chiqimini ko'taray, ikkisini o'xshash parvarish qilay, ko'ynay desa, mau yaxshimi? Bu nuqtani bir insof bilan qana qilish kerak, o'ylanib baqish kerak qarindoshlar. Allah subhanahu va taolo bir hukmni yo'l qo'ygan vaqtda hargiz beka yo'l qo'ymaydi. Chuqur mushu hukm yo'lga qo'yilmasa, yuz beradigan aksi ta'sir va buning mutlaqo aksi ta'siri bor. Mushu tufaylidan ashta aksi ta'siridan saqlanish uchun islom jamiyatininki düzgün bir şekilde, turaqliq bir şekilde, muqim bir şekilde davom qilish uchun bir hukmlarni yo'l qo'yadi. Hargiz bekaga emas. Hatta bir qism davlatlar bor. İslam davlati emas, musulmon davlati emas, ammo ko'p ayollik bo'lishini yo'l qo'ygan davlatlar bor. Qandaqdir bularning ko'p ayollik bo'lishini yo'l qo'yganligi islom yo'l qo'yganligi uchun emas, balki shunning ijtimoiy sharoiti shunga qistilgan gap. Ya'ni chunki shunda uni yo'l qo'ymagandan keyin lam nima deymiz endi har xil nomlar bilan oshna, yana bir narsa nurg'un narsani tilga olish qulaysizg'u nomlar bilan oilaviy axloqninki buzilish, axloqiy krizisning yuz berish ehtimoli mutlaqo ko'z oldiga ko'rinib qoladi. Shuning uchun unda jamiyat, unda davlatlar musulmon bo'lganlik uchun emas, takror desam, yoki islomni yo'l qo'yganlik uchun emas, o'zining ijtimoiy masalalarini hal qilish uchun ko'p ayollikni yo'l qo'ygan davlatlar bor. Hatta bu haqda dunyoda bir statistika qilingan bir ma'lumot kitoblar bor, izlasanglar bo'ladi. Masalan, dunyoda qancha davlat ko'p ayollik bo'lishini yo'l qo'ygan, buning qanchasi islom davlati, qanchasi islom davlati emas. Islom davlatlarini tamam Qur'onda yo'l qo'yganlikni yo'l qopdi deb lan ko'paylansak bo'ladi. Ammo musulmon emas davlatlar, musulmon emas jamiyatlarda nima uchun bu hukm yo'l qo'yildi? Buning sababi nima? Nimaning turtkisida yo'l qo'ydi bular? Bu haqda iznib baqishni o'ylaganlar, agar qanday qilsa bo'ladi, iznib baqsa bo'ladi. Ammo oxirida bir narsa eskartilgan muhim gapdan birisi bor qarindoshlar. Bu yerdagi ko'p ayollik bo'lish. Men aniq takrorlay bu gapni. Men darsning boshida degandim. Bu bir buyurilgan hukm emas. Vojib hukm emas, hatto mustahabga chaqliq hukm emas. Faqat ruxsat. Makallanini qo'ysin. Ammo mushu hukmni ijro qilib, mushu hukmga tushman degichilarga nisbatan vojib hukmdan birisi bor. O'simi nima? Adolat. Hargizmi adolatsiz mahkum asla nim bo'lmaydi, ada tapmaydi qarindoshlar. Nokta kallanglarda ini qolib ketsin. Endi oyatning oxirisida tarjima qilib keldik. Agar sizlar adolatli qilishdan qo'rqsanglar, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. Deb bo'lib, aw ma malakat aymanukum. Ya'ni sizlarning qo'l ostinglardagi cho'ri dedeklardan manfaatlansanglar bo'ladi. Endi men misha kelgan vaqtda cho'ra dedek masalasida bir narsa oldimda olay. Bugungi dunyoda, biz yashayotgan dunyoda qo'l, cho'ra, dedek yo'q hozir. Va unda qo'l, cho'ra, dedek shakllanadigan manbami yo'q. Ammo mujnoga agashtirib yana bir narsani deyman, islom qo'l, cho'ra, dedeklarga munosabatli qanday bir hukmni yo'l qo'ygan bo'lsa, diqqat bilan qaraganinglarda qulluqni yo'q qilish, qullarni ozlashtirishga qarab mangan bo'ladi. Masalan, nurg'un hukmlar bor. Bir odam qasamini buzsa va bir jinoyat o'tkazsa, uningga beradigan kafaratlarning birisi qul ozod qilish. Masalan, Qur'onda bor nurg'un hukmlar. Jinoyat o'tkazib soldi, buning kafarati qul ozod qilish, mancha miskinga tomoq berish, mancha miskinga kiyim berish deb bu oyatlar. Mushlarning hammasi islomningki qulluqni yo'qotishga olgan qadamlari. Ammo mana bir narsani kallanglarda saqlash yoki tushunib olish pek muhim. Davlatlar orasida normalda bir-biriga urush echib, hujum qilib turadigan ahvollar mutlaq bo'ladi. Tarixda bu bo'lib kelganlik biz yashayotgan o'zini madaniyatlik bir dunyoda yotgan mush dunyodami bizning hayotimizda necha 10 cho'ng urushni ko'rdik. Necha 10 cho'ng davlatlarning bir davlatlarga hujum qilganini ko'rdik va bu urushlarda asir ilinganini ko'rdik. Asirlarning insonlikdan xoli bir muomalalarga uchrayotganini ko'rdik.
öldürülgününü gördük, qiyin qıstak ilinganını gördük, türmelerge taşlanganını gördük. Yani uruş buludu iken esir eliş buludu. Bugünkü dünya esirligi qanda muamele kılsın? Dünyanın esirligi muamele kılış tüzümü qanda olsun onu sözlep bulanmayma, ama İslam esirlerge ademdek muamele kılışını yol koyuyordu. Yani bu yerdeki kulunun asaslık menbesi burunlu zamanlarda uruşlardan kep çıkan esirden kep çıkıyordu. Seriştirip bakmama. Düşmenden esir ilingan kişilerini kuyutuşma akılanlık, öldürütüşme. Öldürütüşme insanperverlik emas. Kuyutuşma hem akılanlık emas. Sana hücum kılıp kegen düşmanını kuyutuş diyenlik, tekrar sana hücum kılsın diyenlik. Andas öldürütemde, yok o insanperverlik emas. Andas turmugusanda o bir cemiyetki yük, ya ki o adamın insanlık hayatını bütünley nabut kılganlık. Andas qanday qiladi? Bunu İslam qanday bir taraf qilgan desa o'z vaqtida. O kişi xuddi hozir bir xatolik o'tkazganlar ma'lum bir doiradan chiqolmaydiganga belgilab qo'ydi bugungi dunyoning tartibida. Bir cho'ng davlat yashasanglar, xatolik o'tkazsanglar, saqchixonlar sizlarni ma'lum bir doiradan chiqmaysa deb qo'ydi yoki 8 kunda bir qitim kelib imzo qo'ysa deydi. Shunga o'xshagan bir tuzilmalar bor. Qulluq amaliyotda shu odamni, shu jamiyatdagi kishilarning bir kishiga topshirib, shuni bilan birga o'xshash yashash deganlik amaliyotda. Chunki qullarga, cho'rilarga, dedeklarga qilingan muomala maytmet belgilanganlik, mayli kiyim-kechakda, yemek-ichmakda xo'jayindan qul hech farqsiz. Ma'noda kallamizda bo'lish kerak. Endi deyli, bir ayol kishidan birisi asir ilindi deyli. Bir kishiga topshirilib, shu kishining himayesiga o'tdi, shu deyli. Bu odamning oilasida yashaydi u. Ailede er ayollik turmuş oldu. Er ayollik turmuşiga nisbatan ayollarning hassasiyati biroz yuqori, kuchli oldu. Bu ahvollarda balkim uning ichki dunyosida boshqa bir ahvol paydo bo'ladi. Balkim sirtlarda yomon ishlarni qilib qoladigan bir ahvollar bo'ladi. Bu pasatchilik yo'l etish ehtimoli nihoyat yuqori. Ana islom buni qanday bir taraf qilgan desa, sizning uyingda yashayotgan bir sana topshirilgan bir dedek, yani asir. Sen onunla ayağınla muamele qilgandek muamele qilasiz degan gap. Ayoli bilan munosabat o'tkazgandek buningla munosabat o'tkazadi. Ya'ni buning da birisi shu ayolga nisbatan ruhini ko'tarish. Xuddi xo'jayinning ayoli xo'jayin bilan qanday munosabatda bo'lsa, menmo xo'jayin bilan shunday munosabatda. Kiyim-kechakka o'xshash, yemak-ichmakka o'xshash. Lekin buning bir insonlik muomalasi ko'rgan bo'ladi. Bu bir nuqta qarindoshlar. Ikkinchi nuqtada bayatın deganimizda islom qulluqni yo'q qilishga harakat qiladi ya har bir hukmida. Hatto mushu hukmda bu qulluqni yo'q qilishga harakat qilgan bo'ladi. Chunki bir xo'jayinning oilasida tug'an bir dona dedek, xo'jayin bilan munosabat o'tkazdi degan gap, undan homildor bo'ldi degan gap. Homildor bo'lib tuqqan kunidan tortib bolasini erkin bo'ladi, o'zimi hamnin bo'ladi, erkin bo'ladi. Yani xo'jayinning onundan jinsiy jihatda huzurlanish amaliyotda bir nuqtadan qarasak, bir nuqtadan qarab olsak, xuddi boshqalarga jinsiy jihatda tajovuz qilgandek bir tilda tasvirlanib islomga hujum qildi islom dushmanlari. Ammo yana bir odamning tarafidan, yana bir nuqtadan qaragan vaqtimizda amaliyotda uni qana qilish, azod qilishning bir yo'li. Va mushu xo'jayinga azod bir shaklda bog'lanishning yo'li. Chunki xo'jayindan homildor bo'ldi, tug'di, tuqqan kun ustidan tortib bolasini azod, o'zini azod, balasining dadasi xo'jayini, endi xo'jayin ya buni rasmiy nikohlab ayol shaklda uyda qolib qoladi. Buning da bu ayolning izzati bo'ladi, karomati bo'ladi, hurmati bo'ladi yoki buni burug'dek qul holatda muomala, chunki u erkin, azod, ammo uni xabar oladi holatin, ko'ngil bo'ladi, chunki u onasi, balasining nimasi? Onasi. Mashta bir shaklda islom masalalarni bitirib qo'ygan. Shunga oyatdiki, sizlar qul ostonlardagi qul cho'ri dedeklaringlardan foydalansanglar bo'ladi yoki ular bilan o'y tutsanglar bo'ladi degan ma'noni mushunchalik shaklda qanday qilamiz tushuntiramiz qarindoshlar. Lekin eng oxirisida zalika adna alla ta'ulu yuqorqidek hukm, masalan adillik shaklda 2dan 3dan 4dan edish yoki adolatlik qilishdan ansirsa birini bilan o'y tutish, faqat o'zining atrofidagi qul cho'rilar bilan manfaatlanish yoki shular bilan kifoyalanishning o'zi adillik
qilishqa, zulm qilmaslikqa eng nima yaqin degan mazmun bilan 3-oyatimiz oxirlashdi. Vaqt munosabati bilan darsimizni bu yerda to'xtatamiz. Inshaalloh yana bu mazmun tahi tugimidi. 4-oyat va uning keyingi oyatlarida mazmun davomlashadi uzluksiz. Bugunlik mushunchalik to'xtaymiz. Hammanglarni Allohga omonat qildim. Kelar qatimliq darsimizda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.